Navro'z yurtimizda istiqomat qilayotgan yosh va keksa birdek sevib nishonlaydigan go'zal qadriyatlar ayyomidir. Uni bahorning elchisi, uyg'onish fasli darakchisi va qadimiy an'analarga ko'ra yil boshi sifatida sevib bayram qilamiz. Shu bilan birga bu ayyom yoshlarimiz o'rtasida xalqimizning azaliy urf-odat va an'analarini targ'ib qilish, bayramning asl g'oyasi bo'lmoq, ezgulik, o'zaro mehr-oqibat, hamjihatlik va tinchlik-sevarlik g'oyalarini yoshlar ongiga singdirishga ham xizmat qiladi. Barcha joyda bo'lgani kabi Vobkent tumanidagi 17-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham qadriyatlar ayyomiga bu gal o'zgacha hozirlik ko'rildi. Eng avvalo bog'cha tarbiyachilari bolajonlarga go'zal udumlarimizni sahna ko'rinishlari orqali, Navro'z laparlari orqali namoyish etishdi. Tadbirda ishtirok etgan tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi, tuman ma'naviyat va ma'rifat bo'limi vakillari ham yig'ilganlarni xalqimizni sevimli bayrami bilan qutlab, tinchligimiz bardavom bo'lishini tiladilar va tashkilotchilarga chuqur minnatdorchilik bildirdilar. Maktab ta'limi bo'limi nomidan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sizlarga kuch va mashaqqatli ishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Aslo bolajonlarimizga ta'lim tarbiyaga ishdan charchamanglar. Kelayotgan Navro'z ayyomi barchalaringizga muborak bo'lsin. Bu yerda direktorlarimiz Jajji bolajonlar tomonidan ham milliy kuy-qo'shiqlarga jozibali raqslar ijro etildi. Bahorni, Navro'zni tarannum etuvchi qo'shiq va she'rlar yangradi. Bir so'z bilan aytganda, bayram ko'tarinki kayfiyatda qarshi olindi.